Qizlarjonlar, nima uchun aynan Sora Shop, bilasizlarmi? Sizlar uchun выбор larni ko'p qilib do'konimizga olib kelib joylashtirib qo'yganmiz. Imam bu лук imni qaranglar, qanaqa chiroyli. Do'konimizdan элегантный, богатый tovarlarni bir-biriga moslab, moslab yana ham chiroyli лук lar yaratib ketsanglar bo'ladi. Men o'zim ham hozir boshimdan oyog'imgacha bo'lgan tovarlarni hammasini do'konimizdan o'zidan kiyib olganman. Imam, mana qaranglar. Ko'rib turganinglardek двойка deb turibdi, lekin bularimiz двойка emas, ikkalasi ham alohida alohida. Mana bu замок larini bir-biriga mos tushganini qaranglar sizlar. Ko'ryapsizlarmi, asalmi? Narxini aytmaysizlarmi, qizlar? Narxlariga keladigan bo'lsak, bunaqa chiroyli sviterlarimizni atigi 140 000 so'mdan, богатый turadigan, катушка bo'lmaydigan юбочка larimizni 160 000 so'mdan olib ketsanglar bo'lar ekan. Bilsanglar agar, bunaqa narxda bunaqa tovarlarni ololmaysizlar, faqatgina o'zimizdan olib ketsanglar bo'ladi. Qizlar, undan tashqari bunaqa chiroyli беретка larimiz, ro'mol sharflarimiz va etiklarimiz ham do'konimizda bor. Kelaverasizlar, bir biridan chiroyli bo'lgan mana ranglari bilan tanlab ko'rib olib ketsanglar bo'ladi.